birinchi holatda idishda juda ko'p gaz molekulalari mana olov rangda keltirilgan ko'k rangli porshn ostida turgan edi va porshinni ustida ikkita tosh turgan edi mana shu ikkita tosh gaz molekulalarini idishda saqlab turgandi dastlabki holatdagi bosim temperatura va hajm demak o'zgarmas holatda bular termodinamik muvozanatda turibdi degan edik va toshlardan birini birdan olib tashlasak ya'ni darhol olib tashlasak demak idishda mana bu qismda sariq rang bilan ko'rsatgan qismimizda bosim keskin kamayish hisobiga gaz molekulalari idish devorini demak juda e, kuchli itarish kuchlari orqali yuqoriga ko'tarar edi va porshin yuqoriga ko'tarilgach idish hajmi oshib harorat e, ham tushar edi chunki gaz kengayish hisobiga ish bajaradi va ish bajargandan keyin gazning ichki energiyasi kamayadi bu o'z navbatida temperaturani pasaytiradi demak birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tganimizda temperatura pasayib bosim pasayib hajm oshayotgan edi faqat bu yerda ikkita holatda muvozanat qaror topmoqda ya'ni dastlabki birinchi holatda va oxirgi ikkinchi holatda oraliq holatlar esa ya'ni birinchi holatda muvozanat bor ikkinchi holatda muvozanat bor ya'ni p t v ya'ni bosim temperatura hajm ya'ni bular makroskopik parametrlar deyilar edi o'zgarmasdan qolmoqda birinchi va ikkinchi holatlarda biroq mana bu birinchi va ikkinchi holatlar qaror topishi oldidan ya'ni bular orasida juda ham ko'plab mayda holatlar bo'lib ya'ni bularni biz oraliq holatlar deymiz oraliq holatlarda hech qanday termodinamik muvozanat qaror topmayotgan edi mana bu grafikda bu yaqqol ko'rsatilgan ya'ni birinchi va ikkinchi holatlarda termodinamik muvozanat mavjud makroskopik parametrlar ularda doimiy biroq ular orasida ko'k rang bilan belgilangan oraliq holatlar bu o'z o'zidan amalga oshayotgan jarayon bo'lganligi sababli hech qanday termodinamik muvozanat qaror topmayapti va ko'k rangdagi holatlarda termodinamik muvozanat qaror topmayotganligi sababli ularga baho berish juda ham murakkab va biz bu murakkablikni yechish uchun keling mana bu qo'pol tajribamizni ya'ni bitta toshni birdan olib tashlash tajribamizni sal soddalashtiramiz keling toshni o'rniga qum ishlatamiz silindrning og'zi ochiq unda porshen yopilgan mana ko'k rangda porshen faqat porshenning ustiga yuqoridagidek ikkita tosh qo'ymaymizda mayda mayda qum zarralaridan juda ko'p miqdorda qo'yamiz mana bu olov rangda qum zarralari bo'la qolsin mana shu qum zarralari ana endi porshenni bosib turgan bo'lsin mayda mayda qum zarralarini ikkita katta tosh bo'lagidan farqi bularni bitta bitta -bitt olib tashlaganimizda massa keskin o'zgarmaydi ikkita tosh bo'lganda massa keskin o'zgarar edi biroq ushbu holatda biz qum zarralarini bitta bitta olib tashlasak massa birdan o'zgarmaydi mana ichkarida gaz molekulalari harakat qilmoqda idish devoriga va hokazo joylarga urilib keling harakatni ham ko'rsatib qo'yamiz masalan bu gaz molekulasi bu yoqqa bu gaz molekulasi bu yoqqa mana bu markazdagi gaz molekulasi masalan chap tomonga harakat qilmoqda ya'ni to'xtovsiz harakatda va bu sistemada makroskopik parametrlar qandaydir o'zgarmas kattalikda turibdi ya'ni bu sistema termodinamik muvozanat holatida keling yozib qo'yamiz bu yerda bosim ham hajm ham temperatura ham o'zgarmas holatda turibdi ya'ni sistema termodinamik muvozanat holatida buni alohida yozib qo'yaman termodinamik muvozanat holatida termodinamik muvozanat holati ana endi mana shu termodinamik muvozanat holatda turgan sistemani sekin muvozanatdan chiqaraman biroq mana bu yuqori holatdagidek birdan bitta toshni olib tashlab massani teng ikki barabar kamaytirmaymanda men qum zarralarini bitta bitta olib tashlayman keling uning uchun mana bu silindrdagi sistemamizdan bir nechta nusxa olamiz va ularni joylashtiramiz masalan bu birinchi o'tish holati keling yana bitta nusxa olaylik bu mana ikkinchi o'tish holati keling yana bitta nusxa olaylik bu demak keyingi undan keyingi holat bo'lsin bular orasida albatta qandaydir o'zgarishlar bo'lishi kerak demak boshlang'ich holatdan keyingisiga undan keyingisiga va mana to'rtinchi holatga o'tish keling har gal bittadan qum bo'lagini olib tashlaylik mana bu yerda bitta qum bo'lagini olib tashladik keyingi holatda ikkita qum bo'lagini olib tashlaylik mana ikkita qum bo'lagi ketdi va oxirgi holatda qum bo'laklaridan uchtasini olib tashlaylik mana uchta qum bo'lagi olib tashlandi borgan sari qum bo'laklari soni kamayib bormoqda oxir oqibatda sistema mana bunday ko'rinishga kelishi kerak ya'ni juda ko'p bosqichlardan keyin sistemada qum bo'laklarining soni teng ikki barabar kamaydi boyagi toshdan farqli ravishda biz qum bo'laklarini galma gal olib tashladik faqat yuqoridagidan farqli ravishda işte, bizda qum bo'laklari galma gal olib tashlandi demak bu boshlang'ich holat bu oxirgi holat bular esa oraliq holatlar bo'lsin har gal biz bittadan qum bo'lagini olib tashlamoqdamiz e, keling buni ko'rsatib qo'yamiz mana bu yerda bu bo'lakni olib tashladik keyin mana bu bo'lakni olib tashladik keyingi bosqichda işte, mana bu bo'lakni va hokazo oxirida qum bo'laklarining gelme... yarmi olib tashlandi va sistemada demak bosim o'zgaradi birinchi qum bo'lagini olganimizda bu yerdagi bosim kamayadi va mana bu porshenni gaz molekulalari yuqoriga ko'tara boshlaydi har gal qum bo'laklarini bitta bitta olganimiz sari gazlar porshenni yuqori tomonga ko'tarib boradi masalan bu holatda bu yergacha keyingi holatda biroz yuqoriroq undan keyingi holatda yana ham yuqori va borgan sari bu daraja yuqorilashib yuqorilashib oxirgi holatda hatto mana bu yergacha ko'tarilishi mumkin ya'ni porshen demak yuqoriroqqa yuqoriroqqa ko'tarilib boradi bunga sabab porshan ustidagi qum bo'laklarining olinishi uh, va bosimning ular ustida kamayishi lekin biz buni juda uh, sekinlik bilan amalga oshirmoqdamiz va uh, natijada uh, yuqoridagi holatdan farqli ravishda ya'ni birdan uh, bosimni kamaytirganimizdan farqli ravishda biz bu yerda bosimni sekin asta kamaytirmoqdamiz va uh, yuqoridagga o'xshash egri chiziqni chizadigan bo'lsak keling bu yerga ham p ni v ga bog'liq grafigini chizamiz mana p ni koordinatasi mana bu v ning koordinatasi bo'lsin bu grafik endi farq qiladi birinchisidan ya'ni bundan demak bu yerda p bu yerda v bo'ladigan bo'lsa ana endi e'tibor bering biz dastlabki holatda termodinamik muvozanat holatda turgan edik bu mana bu birinchi holat bilan bir xil keling buni boshqacharoq rangda yozay mana ko'k rangda bizning birinchi holat mana bu birinchi holat bilan bir xil va oxirida biz yangi termodinamik muvozanat holatiga kelmoqdamiz bu demak qum zarralarining yarmi olib tashlanganda bu yerda ham p ikki v ikki va t ikki bo'la qolsin bu termodinamik muvozanat holati faqat ikkinchi termodinamik muvozanat holati termodinamik muvozanat birinchi termodinamik muvozanat holati bizda chap tomonda yozilgan edi bu yerda p bir v bir t bir va oraliq holatlarni hozir ko'rib chiqamiz demak ikkinchi holat ham yuqoridagi ikkita tosh misolidagi bilan bir xil ya'ni bu yerda bir ikki bu yerdagi bir ikki holatlari bilan bir xil faqat farqi bu yerda tosh birdan olib tashlandi bu yerda esa qum zarralari galma gal bitta bittadan olib tashlandi keling uh, oraliq holatlarni ko'rib chiqaylik bu yerda har gal yangi termodinamik muvozanat holatlari qaror topdi ya'ni har gal bitta qum zarrachasini olib tashlaganimizda poshin sekin asta ko'tarilib yangi pvt parametrlar qaror topdi keyin yana bir qum zarrasini olib tashladik va gazlar kengayib yangi muvozanat holatiga erishdi ya'ni bu yerda xuddi bozor qilib qaytayotgan keksa inson o'z yuklarini yerga qo'yib dam olib dam olib yurgani kabi sistema ham dam olib dam olib ya'ni yangi muvozanat holatlariga erishib erishib ya'ni mana ko'rsatib qo'yaman mana bu mana bu mana bu nuqtalarda yangi yangi muvozanat holatlariga erishib ikkinchi holatga o'tmoqda ya'ni bu yerda har bir oraliq holatimiz yuqoridagi misoldan farqli ravishda muvozanat holatida amalga oshmoqda shuning uchun ham bunday bosqichma bosqich o'tish jarayonini biz kvazi statik jarayon deb ataymiz demak kvazi statik jarayon kvazistatik jarayonning lug'aviy ma'nosiga keladigan bo'lsak kvazistatik jarayon lug'aviy ma'noda kvazi taxminan statik degani bu o'zgarmas demak taxminan o'zgarmas jarayon ya'ni har holatda muvozanat qaror topmoqda demak mana bu holatda ham mana bu holatda ham mana bu holatda ham har bir holatda sistemada termodinamik muvozanat qaror topmoqda ya'ni idish o'z bosmi hajmi va temperaturasiga ega bo'lib ulguryapti mana bu birinchi misolda esa biz birdan tosh bo'lagini olib tashlaganimiz uchun idishda bosim va hajm uh, juda ham shoshgan holatda o'z uz miqdorlarini o'zgartirdi va oraliq holatlarda ya'ni mana bu holatlarda termodinamik muvozanat qaror topishga ulgurmadi chunki idishning mana bu qismida bosim juda past mana bu qismida baland edi bizda esa idishning mana bu qismida bosim ozgina past bo'lishi bilan gazlar kengayib bosimni o'z holiga qaytarishmoqda yana biz qum zarrasini olganimizda porshening mana bu qismida bosim kamaymoqda va gazlar o'sha joyni to'ldirib demak yangi termodinamik muvozanatni o'rnatishmoqda va mana bu jarayon demak uzluksiz davom etib birinchi holatdan ikkinchi holatga o'tishni ta'minlab beradi va kvazi statik jarayonlarning ba'zilari qaytar jarayon ham bo'ladi ya'ni termodinamikada qaytar jarayonlar ham uchrashi mumkin bu faqat nazariy holatda amalda qaytar jarayonlar deyarli amalga oshmaydi qaytar jarayon bo'lishi uchun biz xuddi mana shu kelgan yo'limizdan ortga qayta olishimiz kerak ya'ni ana endi biz sistemaga bitta bittadan qaytadan qum zarrasini qo'shib chiqsak keling buni boshqa rangda ko'rsataman demak qum zarrasidan bitta bitta qo'shadigan bo'lsak biz birinchi holatga qaytib kelishimiz kerak ya'ni gazni sekin asta qaytadan siqishimiz kerak bu yerda gaz sekin asta uh, porshen joyiga qaytib gaz siqilishi kerak agar biz xuddi shu yo'ldan orqaga qaytganimizda uh, mana bu nuqtalarning joyi ham o'zgarmaydigan bo'lsa ya'ni mana bu nuqtalar o'z joyida qoladigan bo'lsa va uh, biz teskari tomonga yo'nalib birinchi holatga yetadigan bo'lsak keling strelkani ham uh, yo'nalishini o'zgartiraman endi bu bir, birdan ikkiga emas ikkidan birga qarab harakatlanadigan bo'lsak va birinchi nuqtaga o'zgarishsiz yetib borsak biz buni qaytar jarayon deb ataymiz kvazistatik jarayonlarning ko'pchiligi qaytar jarayon bo'lishi mumkin va qaytar jarayonlarning ba'zilari kvazistatik jarayon bo'ladi lekin amalda qaytar va kvazi jarayonlarni uchratish juda qiyin chunki har gal qum zarrasini bitta bitta olib va qo'yish bu amalda juda qiyin bo'ladi lekin agar biz nazariy sistema yarata olsak biz qaytar jarayonni amalga oshirishimiz mumkin va bunday qaytar jarayonlar kvazistatik jarayon ko'rinishida amalga oshadi ya'ni bosqichma bosqich har gal yangi muvozanat holatlari o'rnatiladi keling bu yerda ta'kidlab o'taylik mana bu nuqtalarning har birida ya'ni bunda ham bunda ham mana bu nuqtalarning har birida demak termodinamik muvozanat holati qaror topgan demak bularning har birida termodinamik muvozanat qaror topgan termodinamik muvozanat va mana shu termodinamik muvozanat har bir nuqtada o'rnatilganligi sababli biz buni kva statik jarayon deymiz va u ikkinchi holatdan birinchi holatga agar o'zgarishsiz qayta olsa bu qaytar jarayon bo'la oladi birinchi misolimizda tosh bo'lagini birdan olib qo'yganimiz sababli bizda mana bu birinchi nuqtadan ikkinchi nuqtaga kelganimizda qaytish jarayoni ana endi umuman boshqa trayektoriya bilan amalga oshishi mumkin masalan bu yo'nalish bilan emas mana bu yo'nalish bilan bu umuman uh, qaytar jarayoniga to'g'ri kelmaydi chunki ikkinchi holatdan birinchi holatga qaytganimizda sistemaning parametrlari keskin o'zgarib ketadi bu yerda esa sistemaning temperaturasi ham bosimi ham hajmi ham o'zining dastlabki holatiga qayta olishi kerak shunda u qaytar, qaytar jarayon bo'ladi